Kelin. Labay oyijon. Ovqat pishdimi? Oyijon. Ulgura olmadim-da ovqat qilishga. Hammadan so'rasam, bilmayman. O'zingiz bilasiz, nima qilsangiz qilavering deyishdi. Nima ovqat qilishni bilmadim. Voy. Qipsiz-ku, kelin. Ovqat pishdimi? Va alaykum assalom. Ovqatni Tez sizlar bo'lmasa bir yeylik, bugun kechqurun futbol ham bor, futbol ko'ramiz. Menga laganchalarni oling bu yoqqa. Dadasi ovqat hidi qalay kelyapti? Men bilmayman, Covid'dagi hid sezmaydigan bo'lib qolganmancha kelmayapti menga. Hozir bir ranglarini ko'rsangiz maza qilib yuborasiz ovqat. O'g'ling qani? Ha, shu yerda chaqiring. Yo, alaykum assalom. Bo'g'li bor. Bugun nima ovqat aytgancha? Sho'la. O, shovla. Onasi qozoningni to'xtamasdan kovla. Sho'la zo'r bo'lganda, sho'la. Qoshiqlarni uzat. Qani. Bir shovla yeylikchi mazza qilib. Mana, Oybekjon, sizga 3 ta kapkirmi yo 4 ta kapkirmi, o'g'lim? Ha? 3 ta yetadi ana. Bo'ladi. 4 ta solib qo'yavering. Ha, Joy bor ekan, to'rtinchisi. tariflashdi. Bering, xo'jayin. Bu o'zimga. Bu yoqqa qo'yib yuboring, dadasi. Maza qilib yeysizlar, ha? Olinglar qani, tortinmasdan. Qoshiqlarni bering, kelin Bering, qoshiq. bu shavla qo'lda yeydigan shavla bo'lmabdi, qoshiqda yeydigan shavla bo'libdi-da. Rahmat. Bugun bir qilib sovutib bersang shavlamiz zo'r ketadi-da. maza qilar ekanmiz-da. O'tiring, kelin posh. So'lli bo'pti deydi. Qani olinglar. Qalay. Kelinni qo'li dard ko'rmas, juda shirin shavla bo'pti. Bu deyman, qudam uyida bir haftada 3-4 marta shunaqa shavla yeb turarmi deyiladi. Nima yeyolmayapsiz, o'g'il bola, oling. Ana murch yo'qligiga. Murchni nima qilasan? Ana o'zi sepilgan turibdi, chap tarafiga murch sepilgan, o'ng tarafiga garimdori solingan. Mana qizil ikra, qora ikra, hamma narsa qo'yilgan dasturxonda. Oq choy, ko'k choy, piyozlar bor mana. Hamma narsa kelinni bezovta qilmasdan olib yeyversin bir chekkasidan. Hamma narsa bor dasturxonda, olinglar. Voy, ajoyibsiz-da, adasi. Kelin poshsha, bu ovqatdan keyin choy bilan yeyishga bir desertiga shirinlik ham qilmabsiz-da. Oyijon. Qilganman oyijon. Ha? Qilganman hozir. Mana. Oy. Kaynanası